Keldi ochilur chog'ing, o'zliging namoyon qil. Parchalab kishanlarni har tomon parishon qil. Maktab anjuman borg'il, unda fikr ochib gohi ilm fan tig'i birlan zulm bag'rini qon qil. Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Siz YouTube'dagi biografiya o'z kanaldasiz. Yaqin o'tmishimizning eng yorqin va ziddiyatli ziyolilaridan biri Hamzadir. U kim edi? Dindormi yo dahri? U paranji tashlash kompaniyasiga bosh qosh bo'lganmi? U rostdan ham xotinboz, maishiy buzuq bo'lganmi? Biz u haqda nimalarni bilamiz? Jurnalist Abdulaziz Muborak yozuvchi Nabijon Boqiy bilan bo'lib o'tgan suhbatni quyida e'tiboringizga havola etamiz. Yaqinda millatparvar yozuvchi Nabijon Boqiy tarixiy dalillar asosida hujjatli roman yozib tugatdi. Bugungi yoshlar Nabijon Boqiyning O'zbekiston SSR KGBsi arxivini obdon o'rganib, Qodirining fojiaviy o'limi haqida qatlnoma, Tojikiston Kompartiyasi arxivini yillab titkilab, bosmachilik harakati va turk generali Anvar Poshsho haqida Chingiz afandiga maktublar kabi hujjatli qissalar yozgandan ko'p ham xabardor bo'lmasa kerak. Mazkur asarlari xorijiy davlatlarda juda mashhur va qayta-qayta nashr etilayotir. Ajabmaski, yaqin yillar ichida o'zbek o'quvchilar ham adibning ajoyib va nodir asarlaridan bahramand bo'lib qolsa. Xullas, millatning jonkuyar yozuvchisi Nabijon Boqiy bilan Hamza Hakimzoda Niyoziy shaxsiyati va hali siyohi qurimagan Qizil Toshburon romani haqida suhbatlashdik. Nabijon aka, avvalo yangi romaningizni yozishga undagan omillar va asarning yaratish jarayoni haqida gapirib bersangiz. Bilasizmi, buni yozish uchun hozirlikni taxminan 25 yillar avval boshlagandim. O'zbekiston Davlat arxiviga borsangiz, Hamzaga tegishli hujjatlarni olganlar ro'yxatida albatta mening ismi sharifimni topasiz. Hatto ulardan nusxa ko'chirib, Qo'qondagi muzeyiga ham olib borib berganman. Rasmiy hujjatlardan tashqari Hamza haqida yozilgan xotiralarni o'qidim. Ma'lumotlarni o'sha paytdagi mahalliy matbuot nashrlaridagi xabarlar bilan solishtirdim. Ijtimoiy tarmoqda mening sahifamni kuzatganlar hali Qo'qon, hali Xiva, hali Shohimardonga borganimni ko'rib, bekorchilikdan aylanib yuribdi deb o'ylasa kerak. Men bekorchi xo'ja emasman. Qolaversa, xonada o'tirib hissiz va tussiz ijod qiladigan g'or yozuvchi ham emasman. Hamza haqidagi asarni 2 yil davomida sutkasiga 10 soatlab o'tirib ishladim. Ishonsangiz, romanni 7 marta qayta yozdim. Birorta asarim ustida bunchalik ko'p o'tirmaganman. Buyuk o'ris yozuvchisi Tolstoy ham urush va tinchlik ustida shunday ishlagan. Shu davr ichida bitta xulosaga keldim. Biz Hamzani yaxshi bilmas ekanmiz. Nabijon aka, bizga ham shu qiziq, Hamza kim? U haqda bugungi odamlarning, ayniqsa dindor kishilarning bilgani shu. U din dushmani, paranji tashlash kampaniyasining yalovbardori, muqaddas dinimizni haj qilib she'rlar yozgan shakkok shoir, Sovet davlatining mafkuraviy targ'ibotchisi, yana xotinboz bo'lgani uchun toshburon qilingan battol shaxs deb bilsa kerak. Nimalar deyapsiz? Hamzaxon 1911-yilda, ya'ni 23 yoshda islomning asosiy arkonlaridan biri bo'lmish haj amalini ado etib qaytgan asl musulmon edi. Cho'ntagida 60 so'm bilan yaratganga tavakkal qilib, muqaddas tuproqlarni ziyorat qilish uchun otlangan hoji edi. U bugungi ayrim kishilardek gunohni qila-qila birovlarni haqini yeb-yeb, endi gunohimni yuvib kelay degan chuchmal tushuncha bilan borgan g'ofillardan emasdi. Hamza Shohimardonda xurofot ahlining dumini tukkani ayni haqiqat. Va uning bu ishi sovetlar davrida dinga qarshi kurashchi sifatida talqin qilingan. Iflos kommunistlar bu bilan ham Hamzaning, ham dindorlarning sharafini bulg'aydi. Nomiga dog' tushirishga erishadi. Xalqimiz juda sodda, ayniqsa diniy tushunchalarda o'ta hassos. Bundan o'sha kommunistlar unumli foydalangan. Xotinboz deyilganiga kelsak, uning nikohida xotini bo'lgan. Ammo
hozirgi arbobcha va shoirchalarga o'xshab o'ynashi bo'lmagan. Dinni hajf qilgan biror asarini ko'rsatib bera olasizmi? Xurofat ahliga qarshi kurashgani bor gap, ammo dinga, asl dindorlarga qarshi emas. U 5 vaqt namozini kanda qilmagan, islomiy rukunlarga qat'iy rioya etadigan pokdomon kishi bo'lgan, arab tilini, fors tilini mukammal bilgan. Eng qizig'i otasiga arabcha, forscha maktublar yozgan. Bu otasining ham savodli kishi bo'lganini tasdiqlaydi. Hamza Shohimardonga qanday borib qolgan? Aslida u yerda nimalar sodir bo'lgandi? Uni toshburon qilingani rostmi? O'tgan asrning 17 yili Chor Rossiyada hukumat ag'darib, Lenin va uning hamtovoqlari iqtidorga kelgan bir paytda Qo'qonda muxtoriyat tuziladi, ya'ni mustaqillik e'lon qilinadi. Ammo qonxo'r bolsheviklar shaharni to'pga tutib, xalqni qoniga botirib, ziyolilarning umidini so'ndiradi. O'sha davrning eng mashhur shoiri kim edi, bilasizmi? Cho'lpon emas, Fitrat ham, Usmon Nosir ham emasdi, Sofizoda edi. Namanganlik shoir o'sha davrning eng kuchli va juda ham iqtidorli ijodkori edi. Jadidlarning otasi desek ham bo'ladi. Uning ijodiga ham hali yetarli e'tibor va baho berilgani yo'q. Xiva xonligining Xo'jayli shahri Movarounnahrning ma'naviy darvozasi edi. Jadidchilik nasimlari bog'cha saroy tomonlar esib eng avvalo shu shaharga yetadi. U chorrahada joylashgan ajoyib shahar bo'lgan. Sofizoda o'sha yerda maktab ochgan edi. U Hamzaning ustozi bo'lgan. Hamza ustozining yoniga borib maktabda dars beradi. U o'ta kambag'al, nochor ahvolda bo'lgan. Maktabdorlik orqasidan qo'l uchida kun kechirgan. Keyinchalik Qo'qon, Marg'ilon shaharlarida ham yangicha usuldagi maktablar ochib, millatni ilmli qilish va shu yo'l bilan najotga erishish harakatiga tushadi. Uning o'quvchilari qisqa muddatlarda savod chiqarib, ilmda ilgarilab ketardi. Ya'ni pedagogik uslubi zo'r bo'lgan. O'sha davrdagi o'ris amaldorlarga uning bu sayi harakatlari yoqmagan. Ta'qiblardan zada bo'lgan shoir ota yurti avvalga kelib qoladi. Avval Farg'ona shahrining g'arbida Quvasoy tomonida joylashgan qishloq. Bu yerda u xalq xizmatida bo'ladi. Lekin uning mashhurligi, harakatchanligi ayrim mahalliy korchalonlarga yoqmaydi. Shu bois uning ustidan yo'ldosh Oximboboyevga qayta-qayta shikoyat qilaveradilar. Yo'ldosh ota avvalga kelganida Hamza bir guruh kishilar bilan ko'prik qurilishida javlon urib turgan bo'ladi. Sizlarga kerakmasmi Hamzaxon? Unda u o'zimizga tan deydi-da, uni foytuniga o'tkazib Shohimardonga jo'naydi. Shohimardonda yangi artel kolxoz tuzilgan, ammo xalq ishlashni xohlamayotgan edi. Chunki yer mulkdorlardan tortib olinib, go'yo umum xalq mulki deb e'lon qilingan edi. Xalq tuzini totib, tuzlog'iga tupuradigan nonko'r emasdi. Shuning uchun artelda ishlashdan bosh tortadi. Bu yer egalarining haqiga xiyonat ekanini bilardi. Hukumat Hamzaning mashhurligidan foydalanib, bu yerdagi ishlarni o'nglamoqchi bo'ladi. Shohimardonda mashhur ziyoratgoh bor, maqbara. Undagi qabr Hazrati Ali janoblariga nisbat beriladi. Menimcha bu ramziy qabr bo'lishi kerak, chunki u zot sharifning arab tuprog'iga dafn etilganlari hammamizga ma'lum. Shu maqbaraga Qotosning dumini osib qo'ygan xurofatchilar ziyoratga kelgan omi xalqni aldab, boylik orttirib yurgan bo'ladi. Qanday qilib deysizmi? Qorni og'riganga ham, peska ham, mahovga ham, tug'mayotgan juvonga ham, tutqanoqqa ham shu dumning tog'lasini baniyat shifo deb pullayveradi. U yerda har kuni qanchadan qancha qo'ylar, tovuqlar so'yilib, qabr egasidan murod hosil bo'lishini tilaydilar. Shu ishlar islom diniga to'g'ri keladimi? Shirk emasmi qabrlarga sig'inish? Bu xurofatmi yo bid'atmi? Nima bo'lsa ham sevimli payg'ambarimiz olib kelgan dinga aloqasi bormi? U zot Ka'batullohdagi but sanamlarni yo'q qilish uchun kelmaganlarmi? Ha, balli. Hamza diniy olim edi. U savodini Namangandagi madrasada chiqargan edi. Shuning uchun u Shohimardondagi nayrangbozlarning dumini tugishga kirishdi. O'sha mash'um dumni olib tashlashni buyurib, kasallarga, tabiblarga uchrashni tavsiya qiladi.
oltariqqa borib kelsa dum haliyam turgan bo'ladi. To'rtta mirshabning tepasida o'zi turib ularga dumni oldirayotgan payti o'z tijoratidan ayrilayotganini anglagan xurofotchi, sallasi katta, aqli noqis, qo'sh tirnoq ichidagi shayxlar olamonni ularga qarshi qayraydi. Olamon kim edi bilasizmi? O'sha atrofdagi bo'zaxonada bo'za ichib o'tirgan avboshlar edi. Bo'za degani aroq ekanini bilsangiz kerak. Mast alas bezorilar mirshablarni ura boshlaydi. Natija nima bo'lishi Hamzaga ma'lum edi. Mirshablarning sochidan bir tola soch to'kilsa, qo'shimcha kuchlar tashlanib hammasini qirib tashlar edi. Shuning uchun u olamonni qaytarishga urinadi. Bundan foydalangan bir kimsa ko'zi qonga to'lgan yigitlarga asl aybdor aslida shu deb qora kuchni unga yo'naltirib yuboradi. Xullas, bolta degan yigit Hamzaning qorniga shartta pichoq tortib tashlaydi. U gursillab yerga yiqiladi. Qotillar shunda ham to'xtamay devordan katta bir toshni ko'chirib olib, o'lgan tananing ustidan tosh bilan urib o'taveradilar, o'taveradilar. Keyin majaqlangan tanani tog'dan uloqtirib yuborishadi. Bu haqda O'zbekiston Davlat arxivida nomer 5 Delo, nomer 327 Delo, nomer 328 raqamlari ostida maxfiy saqlanayotgan Ubistva Hamzi Hakimzade jild xatlamlarini ko'zdan kechirib ko'rishingiz mumkin. Endi aytingchi, islomda aroq ichish joizmi? Bid'at xurofotga qarshi kurashgan odamni so'yib o'ldirgan qotillar qahramon sanaladimi? Agar odam aybdor bo'lgan taqdirda ham uning qozining hukmisiz o'ldirib yuborish mumkinmi? Menimcha uni shahidi a'lo bo'lmasa ham mazlum va nohaqlik qurboni desak adashmaymiz. Uni xotinboz, paranjini tashlashga bosh qosh qo'lgan deydiganlarga nima deysiz? Nima ham derdim. Bir mu'min musulmonga tuhmat qilgan odamlarning jazosini men bermayman. O'zi beradi. Paranjini allaqachon tashlab bo'lgan edi ayollar. Molotovning bu haqdagi qarori chiqqan edi. Bunaqa chuchmal va yolg'on xabarning shakllanishiga o'sha mashhur olovli yillar kinosi sabab bo'lsa kerak. O'sha kinoning ssenariysida ham bunaqa joyi bo'lmagan, ammo o'ris rejissyori prestijni bo'ladi deb tasvirga olish paytida shunaqa sahnani tiqishtirib yuborgan ekan. Keyin sovet davrida uning asarlarini buzib chop etishdi. Masalan, Yasha Turon degan satrni Yasha Sho'ro deb o'zgartirgan olimlar katta-katta unvonlarni olib, kayf safoda kun kechirib o'tdi. Bunday xiyonatlarda Hamzaning nima aybi bor? Keldi ochilur chog'ing deb boshlanadigan she'rini ham paranjiga nisbat berib tushuniladi. Bu xato. Ushbu she'rni ayollarni ma'rifatga chorlash uchun yozgan "Romolingni yech, ko'kragingni, soningni ochib yur" deb yozmagan. Agar sovet mafkurasi shunday talqin bo'lsa-yu, kimdir shunga ishonsa nima ham derdim, bilganini qilsin. Ammo Qur'oni Karimda ham fosiq keltirgan xabarni tekshiring degan mazmunda oyat bor, to'g'rimi? To'g'ri. Hujurat surasi 6. oyatda shunday amr bor. Nabijon aka, ayrim mushtariylar ko'nglidan mana shu gaplarga dalil bormi degan fikr o'tsa ajabmas. O, zo'rku. Ana arxivga borsin, tekshirib ko'rsin. Istasa kallangiz ishlasa doppini boshdan olib o'ylab ko'ringchi. Agar rostanam Hamza yomon bo'lsa, uni oqlashdan menga nima naf? U mening bobommi, yo xotinimning tog'asimi, yo tepadan kimdir menga shunday yozgin deb buyurtma beribdimi? Men kimlargadir yoqish uchun laganbardorlik qiladigan pastkash emasman. Yo unvon, yo uy uchun til yog'lamachilik qiladiganlardan hammasman. Qattiq hazar qilaman. Asarlarimni xalq uchun, kelajak avlod uchun yozaman. Millat asl qahramonlarini bilsin, tanisin, o'zligini anglasin, qaddini ko'tarsin degan niyatda qalam tebrataman. Tolstoyni gapirdik. Uning katta daromad keltiradigan yerlari bo'lgan. Men esa o'z mehnatim bilan kun kechirib asarlar yozib yuribman. Afsuski, ming afsuski, hali Hamzaning, shu jumladan Sofizodaning asarlari xalqimizga to'la yetib borgan yo'q. Yosh olimlarimizdan umidim va rijoim shuki, bu ikki millatparvar ijodkorlarning chang bosib yotgan asarlarini tezroq tabdil qilib, xalqimiz e'tiboriga havola etsinlar. Qodirining tili qanchalar go'zal, a? O'tgan kunlarni o'qib yayraysiz. Cho'lpon asarlarining ifodasi ham o'ziga xos.
Ammo Hamzaning asarlarini o'qisangiz, bu ikki adibning qalamidan ham o'tkirroq, xalqchilroq ekaniga amin bo'lasiz. Bu mubolag'aga emas. Internetdan Hamza monologi nomli maqolamni topib, o'qishlaringizni ham tavsiya qilaman. O'sha maqolada ham ko'nglimdagi ancha-muncha fikrlarni bayon qilganman. Yana bir gap, millatimiz oydinlarni, ziyolilarni, buyuk farzandlarni yerga urib, ularni qoralashdan nima foyda bor? Beayib Parvardigor, hech kim nuqsonlardan xoli emas albatta. Ammo qaysi bir xalq o'z qahramonlarini yaxshi tanisa, hurmat bajo keltirsa, o'sha millatning kelajagi porloq bo'ladi. Nega deganda yosh avlod o'z milliy qahramonlaridan ilhom va ibrat olib ulg'ayadi. Bu haqda ortiqcha gapga hojat yo'q menimcha. Shuning uchun men Xivaning so'nggi xoni Isfandiyorxon haqida ham roman yozdim. Bu dilbar shaxsning munavvar hayot yo'lini imkon qadar tasvirlab berdim. Albatta mavrudi kelsa bu kabi asarlarim aziz kitobxonlarimiz qo'liga yetib boradi degan qanoatdaman. Yozuvchi Nabijon Boqiy bilan jurnalist Abdulaziz Muborak suhbatlashdi. Tarki odat amri mahol deganlaridek, so'zimizning ibtidosini she'r bilan boshlagandik, intihosini ham she'r bilan yakunlasak, ayni maqsadga muvofiq bo'lsa ne ajab. O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Oripov Hamza Hakimzoda Niyoziyga atab she'r bitganlar ekan. Shuni o'qib bugungi video lavhamizga yakun yasasak. Sizga achinaman shoir Hamzaxon. Bu gapni aytmadim aslo jo'rtaga. Qaysi jin urganda sizni u zamon sho'ro deb chiqdingiz birdan o'rtaga. Tuzum makkor edi tuzum xilagar, aldamchi edi u qabih ko'ngli kir. Toshbo'rondan omon qolsangiz ham gar, otib tashlardilar sizni bari bir. Ular yasadilar sizdan bir yalov, oyoq ostingizda chohni ham qazib, sizga yetmasmidi qalbdagi olov, yurmasmi edingiz she'ringiz yozib, vatanning yovi-ku bosqinchi axir, sart so'zini eshitsa g'azabga to'lgan, iymonsiz kimsalar xudosiz kofir, millatni yerlarga urmoqchi bo'lgan, sizchi vasf ettingiz ularni behad, zamon shoiri deya chiqdi nomingiz, sizni o'rab oldi maqtov va hasad, aldanish mayiga to'ldi jomingiz, qismat tanlab oldi sizni Hamzaxon, ergashib ketdingiz yumuq bir ko'zday, bitta farzandini boy berdi Qo'qon, bitta shoiridan ayrildi O'zbek. Bu O'zbekiston Respublikasi xalq shoiri Abdulla Oripov tomonidan yozilgan she'r edi. Men esa sizlar bilan xayrlashaman. Biografiya o'z sizlar uchun maxsus. O'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Keyingi video lavhalarimizda uchrashguncha salomat bo'ling.